O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 56-modda giyohvandlik vositalarini, ularning analoglarini yoki psixotrop moddalarini o'tkazish maqsadini ko'zlamay, oz miqdorda g'ayriqonuniy ravishda tayyorlash, olish, saqlash, tashish yoki jo'natish giyohvandlik vositalarini, ularning analoglarini yoki psixotrop moddalarini musodara qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobaridan 2 barobarigacha miqdorda jarima solishga yoxud giyohvandlik vositalarini, ularning analoglarini yoki psixotrop moddalarini musodara qilib, 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoq jazosiga sabab bo'ladi.